Sogdiana Doktor Oda birinchi qavatda новостройка dan 83 kvadratli xonamiz срочно sotuvga chiqdi. Tepada chiqishga qiynalayotgan aka opalar, man siz uchun birinchi qavatni topib qo'ydim. Высокопотолочный, вообще dahshat. Eshikdan kiraverish kattagina hol. Mana shu yerga мягкий mebel ham turibdi. Birinchi zaldan boshlaymiz, operator. Короче, zalimiz juda ham kattagina, high-tech stilda mana shu Atacento qilgan akamiz. Мягкий mebel yangi turibdi, katta televizor, katta treza, parda gilam hammasi yangi turibdi. 3 xonali, полноценный, har bitta xonasiga trezasi bor. Kattalar uchun yotoqxona, двухспальный divan, o'zini garderob shkafi bor, trezasi bor, konditsioner, har bitta xonasiga batareyasi bor, двухконтурный котёл ham turibdi. Juda ham kattagina. Ana endi bolalar uchun yotoqxonani bitta ko'rsatamiz, operator. Bolalar uchun yotoqxona ikkita divancha, garderob shkaf, televizor, trezasi bor, ko'chaga qarab turibdi. Новостройка, 6 qavatli bino, кирпичный. Bu esa alohida санузел bo'ladi, operator, aristonlargacha bor. Bu esa vanna, kir yuvish mashinasi, сушилка ham bor. Bu esa кухня, ayollarimiz yaxshi ko'radigan кухня, hamma sharoit bor. Mana bu yerga двухконтурный котёл. 90 ming, xudo xohlasa ozgina yana savdosi ham bor. Pastda nomer qoldiramiz, срочно aloqa chiqinglar, xudo xohlasa barakasini ham olib beramiz.